Birinchi savol beradigan bo'lsak, xo'p, o'zi o'rganish oski. Ha, nima uchun ingliz tilini o'rganish kerak? Kimda qanaqa javob bor? Bitta-bitta eshitamiz. Nima uchun o'rganish kerak? Qo'llarni ko'tarsangiz mikrofon boradi. Uyalmanglar. Bemalol. Assalomu alaykum azizlarga. Vaalaykum assalom. Asosan ingliz tili o'ylashim bo'yicha shu yanada ko'proq kontent o'rganish uchun, chunki o'zbek tilida shu ma'lumot juda kamda. Tarjima qilinganlari ham o'zi holicha tarjima qilinmagan. Keyin rus tili bo'ladi. Rus tilida ham to'liqligi 100%ligicha tarjima qilinmaganda, shuning uchun ingliz tili asosan mana shu ko'proq original informatsiya olish kerak deb. Ismingiz nima? Abdug'afur. Abdug'afur juda ham to'g'ri ma'lumot aytdilar. Bu bitta sabab. Yana kim nimaga o'rganyapti? Bering mikrofon. Bering, tepaga uzating. Assalomu alaykum. Men Farhod Mirosilovman. Shu yerda o'qiyman. Men o'ylashimcha ingliz tili bu va nafaqat ingliz tili, har bitta til bu bitta hayot deganide. O'zbek tili bu bitta hayot. Rus tili bitta hayot va ingliz tili ham bu bitta hayot. Shu qanchalik ko'p til bilsak, biz hayotga kirishimiz osonroq bo'ladi deb men o'ylashim. Bitta hayot yashamaymiz, 2 ta, 3 ta, 4 ta hayot yashaymiz. Hayot kalta, ko'proq yashash kerak. To'ppa-to'g'ri. Keyingisi kimga? Bering. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qo'ysangiz, sazi aytoring sababini. Ha, sazi aytoring. Ha. Ingliz tilini o'rganishimizdan maqsad, chunki hozir davomida ingliz tili juda rivojlanyapti. Hamma ma'lumotlar ham inglizchada, masalan, Google'ga ma'lumotga qidirib yozsangiz, o'zbek tilida bir ikkita narsa chiqishi mumkin, lekin ingliz tilida yozsangiz, bir dunyo ma'lumot chiqadi. To'ppa-to'g'ri. Ingliz tilini o'rgangandan keyin bu kishi aytganlaridek, o'sha ingliz tilini o'rgangandan keyin odam ikkita hayotda emas, ikkita dunyo qarashi kengayadi-da. Bitta madaniyat o'rgangan bo'lsa, ikkita madaniyat o'rganadi ingliz tili bilan. Shu o'rgangan. To'ppa-to'g'ri. Ya'ni kimda qanaqa variant? Kim nima uchun o'rganyapti? Bering pastki mikrofonni. Keling, sig'adi joy, odam bor. Keling. Xo'p, mana aytishyapti, ingliz tilini misol uchun resurs, ya'ni adabiyotlar, kitoblar o'rganish uchun deyilyapti. Ingliz tilini faqat o'rganish uchun emas, misol uchun ilmiy ishlarni xalqaro jurnallarga maqola yozish uchun, bilim berish uchun ham o'rgansa bo'ladi. Albatta, albatta, to'ppa-to'g'ri. Ya'ni kimda qanaqa variant bor? Kim nima uchun o'rganyapti? Bo'ldimi? Qolganlar ota-onasi aytgan uchun o'rganyapti. Kimdir yaxshi ko'rib qolgan o'quv markazidan o'shaning uchun kelyaptimi? Bir kun nomeringni olaman baba deb. Bering, kimda bor? Qani kimdir qo'lini ko'tardi. Bering. Yeting. Assalomu alaykum. Xo'p, ingliz tilini o'rganishdan birinchi sabab endi men o'zim shaxsiy faoliyatimdan kelib chiqib, birinchisi bu kasb jihatidan, ya'niki o'sha kasbda mutaxassis bo'lmoqchi bo'lsak, hozirgi IT sohasi juda rivojlanyapti shahrimizda, O'zbekistonda. Uni o'rganish uchun xohlaymiz yo'qmi, ingliz tilini yaxshi bilishimiz kerak. Chunki kuchli kadrlar hammasi chet tillarida faoliyat yuritishadi. O'zbekistonda kam. Bilganlari ham faqat nima qiladi, o'sha ingliz tilini bilgani sababidan ularda nima baza paydo bo'lyapti. Bu bitta sabab. Yana boshqa sabab, misol uchun o'zi ma'lumotlarning 94% statistika bo'yicha ingliz tiliga tarjima qilingan yoki ingliz tilida bor. Har qanday kitob yoki har qanday ilmiy ishlar ham bo'lsa, o'sha faoliyatga bog'liq bo'lgan ma'lumotlar ingliz tilida topish mumkin. Zo'r javob. Shu jihatdan. Yana kimda bor? Sizda bor edi javob, bering. Oxirgisi. Siz nima uchun aynan o'rganyapsiz, aynan? Siz ingliz tilini. Mening fikrim dunyo qarash kengaytiradi, keyin yana o'rganganimizda yangi imkoniyatlarga eshik ochadi, ya'ni ish bo'yicha ham, o'qish bo'yicha ham, yana keyin yangi bilimlarni, boshqa yangi bilimlarni o'rganish uchun ham imkoniyat beradi. To'ppa to'g'ri. Zo'r, rahmat javobingiz uchun. Hammaning javobi to'g'ri, ha? Qizlar, bitta ham qiz javob bermadi. Kim bering? Biz ingliz tilini nima o'rganamiz? Chunki biz hozir har bitta yo'nalishda ingliz tili kerak bo'ladi. Har bitta hozirgi qurilayotgan budishida, daj meditsina, любой yo'nalish sohasida ingliz tili birinchi o'rinni qo'yilyapti. Daj ingliz tili kerak emas bo'lgan joyda ham, например, agar odam IELTS bilan yoki высшее образование bilan o'qisa, uni kabi личности balandroq превышится qiladi. To'ppa-to'g'ri. Zo'r. Hammaning javobi to'g'ri. Hammaga rahmat. Endi ozgina statistika berib o'taman ingliz tilini o'zi haqida. Keyin men ham bitta sizlarga motivatsiya berib o'taman. Xudo xolisa yordam beradi degan umiddaman. Birinchidan, nechta odam gaplashadi ingliz tilida hozirgi kunda? 2 milliard, to'g'rimi? Dunyoni
uchdan bir qismi gaplashadi. Ya'ni 6 milliard odam bo'ladigan bo'lsa, 7 milliard odam bo'ladigan bo'lsa, uchdan biri gaplashadi. 100 yil oldin bu raqam juda kichkin edi. 10 barobar kichkin edi bundan. Qanaqa o'sibdi, ko'rasizmi? Ya'ni 100 yildan keyin gaplashmaydigan odam qolmaydi. Bu ya'ni yiliga 10%, 5% qo'shilmayapti. Karra-karra qo'shilyapti. Ya'ni 2 barobar, 1.5 barobar o'rganuvchilarning soni ko'payapti. Xitoy o'zida yarim ahvol o'rganyapti. Ya'ni bizga o'shanga qo'shilishimiz kerakyapti. Statistika bo'yicha endi Ismoil aytganlaridek 90% dan ko'p informatsiya internetda ingliz tilida. Kim internet ishlatmaydi? Yo'q, unaqa hammalar yoshlar-ku. Demak, nimadir video ko'rmoqchisiz, dars olmoqchisiz, kimdandir maslahat so'ramoqchisiz. 90% ma'lumot ingliz tilida bor, 10% o'zbek tilida emas. Qolgan tillarda. Qolgan tillarda o'zbek tili bilmadim, u 0.00 nechta tur 0 dan keyin bir raqami bo'lsa kerak. Juda kam. Bizning til juda ham kichkina. Xuddi bitta kosa turibdi, o'shandan men ichkin deyapsiz. Ya'ni bitta oshqodam, yana akam bor, to'g'ri yursangiz, ana o'shatdan ichasiz deyapsiz. Aqlli odam qatdan ichadi. Akangga, oldidagi kosadan ichadi birinchi, u tugagandan keyin, yoki tugashini bilgandan keyin baribir boradi o'sha akanni oldiga. Ya'ni informatsiya jihatdan. Endi keyingisi, bular aytganlaridek to'ppa-to'g'ri scientific breakthrough deydi. Ya'ni ilmiy izlanishlarni 90% ingliz tilida bo'ladi. Ya'ni hamma yengillikda shu tilda bo'ladi. Ha, nemislarda ham olimlar bor, yaponlarda ham bor, xitoylarda ham bor, o'zimizdan olimlar ham bor. Lekin ular chet el yoki chetdagi maqolalarni, jurnallarga maqola chop etmoqchi bo'lsa, o'g'adayti. Qaysi tilda chop etadi? Ingliz tilida. Ya'ni o'zimizanikilar, o'zimizani eng zo'r miyalar, ingliz tili ham, o'sha inglizdagi ham, yaponiyadagi ham, o'zbek ham, rus ham hammasi eng zo'r miyalar, o'zim mana xalqim foydalansin demaydida. Nemis tilida yoki tam ispan tilida qilmaydida, ingliz tilida chop etadi. Chunki aytadi, men deydi 100 soat mehnat qildim, nimaga bu mehnatimni 1 million ta odam ko'rish kerak deydi. 100 million ta odam ko'rsin deydi. Ana o'shaning uchun ham ingliz tilida chop etadi. Ya'ni hamma yengilliklar ham shu tilda. Endi hozir tendensiyani qarang, o'zi ingliz tili qanaqa qilib dominant til bo'lib qoldi. Tarixini ichib o'ylab ko'rganmisizlar shuni? O'zi fransuz tili bo'lgan. Ha, to'ppa-to'g'ri. Buyuk Britaniya mustamlakasi ham sabab bo'lgan, lekin undan ham boshqa sabab bor. Ya'ni o'zi fransuz tilida butun dunyoda gaplashilgan. Yoki Xitoy tili 1.5 milliard odam gaplashyapti. Lekin ko'payib ketmayapti nimagadir, eng zo'r ekonomika bo'lsa ham. Mana, siz yangi davlatga ko'chib keldingiz. U yerda 4 ta odam bor. 4 ta tilda gaplashadigan odamlar bor. Guruhpasi tasavvur qiling. Fransuzlar, arablar, inglizlar, ruslar. 4 ta guruh millat bor. Har bittasida nechtadir odam gaplashadi. Tasavvur qiling mana bitta 10 ta odam gaplashadi. Rus tilida 10 ta odam gaplashadi, arab tilida 10 ta odam gaplashadi, ingliz tilida 11 ta odam gaplashadi. Siz mana shu davlatga keldingiz. Yoki biznes qilmoqchisiz, yoki kurs qilmoqchisiz, farqi yo'q. Qaysi tilda o'rganasiz? Mana mana shu holatda. 11 ta odam. Bittaga ko'p, to'g'rimi? Bittaga ko'p odam gaplashyapti. 10%ga siz o'rgandingiz. Nechta bo'ldi bu tilda gaplashayotgan odam? Bo'l, keyingi odam keldi. Bundoq qaraydi. Qaysi tilda o'rganadi? 13 ta bo'ladi. Ya'ni 100 ta, 200 ta, ya'ni bu yog'iga ingliz tili ko'payayotganlar soni 2 milliard bo'lsa, 20 yil, 30 yilda bu 4 milliard bo'ladi. Hozir bu hozirgi kunda, men hozir raqamlarni ham statistikani beraman, ingliz tilini bilish bu privilegiya, ya'ni bilganing yaxshi. Sizlar mana yoshimga, ya'ni 10 yildan keyin, 10 yildan keyin taxminan bilmaslik uje minus bo'ladi. Ya'ni de facto bo'ladi, ya'ni faktim sen bilishing kerak. Bilmaysanmi ingliz tilini deydi. Yaxshi universitetlar programmasini ingliz tilida taklif qiladi. Mana hozir ham eng zo'r universitetlar qaysi tilda? O'zbekistonda. Hech kim mana o'chirib turmaydi-ku anaqaga. Milliy universitetga topshiring, milliy universitet yoki sen hozir o'rmonchilik fakulteti bor ekan, kirmasam bo'lmaydi shu yerga. Zo'r odamlar bilan tanishaman demaydi hech kim. Chunki ingliz tilida sertifikatka bo'lib eng zo'rlarni oladi universitetlar. Harvard misol uchun butun dunyodan, Stanford butun dunyodan studentlarni oladi. Eng zo'rlarni tanlab olgani uchun eng zo'rlar bitiradi. Ular o'qitishi hamma bilan bir xil, faqat eng zo'rlarni tanlab olgani uchun zo'rlar yetishib chiqaveradi. Ya'ni hozirgi tendensiyada siz mana zo'r etapda turibsiz. Sizning ingliz tili bilishingiz hozirgi kunda ham mana bir yana keyingi 10 yilda bu faqat plus, privilegiya. 30-35 yoshga borasizlar nima bo'lar ekan demay bilmaslik? Minus bo'ladi. Sen qanaqa qilib menda ishlamoqchisan, til bilmaysanmi deydi. Mana biz keyingi yil maktabimizga ingliz tili bilmaydigan o'qituvchilarni olmayapmiz o'zi. Umuman mana tarix o'qituvchisi kelyapti. İngiliz tilini bilish shart.
savol tug'iladi. Dars nima tilda o'tiladi bizda? Maktabda. O'zbek tilida o'tiladi. Dars o'zbek maktab. Lekin ingliz tilini bilish kerak. Nimaga? Chunki mana hozir savol, o'z ustida ishlamoqchi bo'lgan odamni birinchi qiladigan ishi nima? Nimadan boshlash kerak? Mana o'zini o'stirmoqchi. Til o'rganishdan boshlash kerak. Ya'ni yer qazmoqchi bo'lgan odam qo'lida qoshuv bor. Qaysi ish aqlliroq, u qoshuvni olib turib ekskavatorga yoki lopatkaga aylantirishmi yoki nima bo'lsa bo'ldi deb qoshuv bilan qazishni boshlashmi? Ekskavator, mana 90% informatsiya davomimiz 2 milliard odam gaplashyapti davomimiz. Ya'ni instrumentni almashtirishdan boshlaydi. Men dedi, chuqurroq qaziman, yaxshiroq qaziman dedi ingliz tilini. Hozir bu yerda beginnerlar bormi? Endi boshlaganlar. Bor. Xo'p, elementarylar bormi? Elementarylar ko'proq ekan. Xo'p, IELTS'lar bormi yoki upperdan yuqoriroq o'quvchilar ham bormi? Maladis, bor ekan shunaqa yetib kelganlar. Nimaga bunaqa dedim? Hozir men chunki statistikasini aytaman. O'zingizlar o'man zo'raganman deysizlar. Xo'p. Ya'ni mana effekt ko'ryapsizlar, qolgan tillarni odamlar o'rganmay qo'yadi. Odamlar shu payt shu darajaga boradi, bolasini puli bor inson ingliz tili bog'chasiga beradi, sirazu. Ingliz tili maktabiga beradi. Dalchi bir guyon ketadi, ingliz tili universitet. O'qiydigan kitobi shunaqa bo'ladi, ko'radigan kanali shunda bo'ladi. Hamma qolgan tilni bir 10-15% qoladi. Ya'ni o'sha umuman til o'rganmayman, yo bo'ldi menga kerak emas degan odamlar, lekin yoshlar hammasi de facto shu tilda gapiradi. Shuning uchun boshqa ilojimiz yo'q. O'rganamiz.